Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Aka-ukalar, Fahriddin ukamiz больницада edi. Nima bo'ldi degan aka-ukalarimizga hozir больницаga Toshkentda operatsiyaga kirgizib ketdi. 4 soat, 5 soat operatsiya bo'ladi ekan. Xo'sh, shunga bir duoda bo'lib turasizlar aka-ukalar. Ko'plar telefon qilib so'rayapti. Qo'ymasak bo'lmaydi, YouTube'ga ko'rasizlar, mana kirgizib ketdi. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, bitta duo qilib qo'yingizlar hammalaringiz. Fahriddin. Omad senga. Mayli. Tagida temiri bor. Shundan ko'tarasiz, ko'tarib boshqada. Mayli. Mana Fahriddin ukamiz ham operatsiyaga kirib ketdi, nasib qilsa inshaalloh Xudo omadini bersin. Xudo o'z mana asrasin. Ishlarni yengil qilsin.